Respublika miqyosida o'tkazilayotgan diqqat piyoda tadbiri doirasida yuqoridagi kabi salbiy holatlarning oldini olish maqsadida Navoiy viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasining qidiruv surishtiruv bo'limi xodimlari tomonidan viloyatda mavjud 184 ta ustaxonalar nazorat ko'rigidan o'tkazilmoqda. Nazorat tadbirlari davomida usta ishchilar bilan uchrashilib, yo'l transport hodisasi sodir etib voqea joyidan yashirinishga uringan avtoulovini davlat yo'l harakati xavfsizligi xodimining ruxsatisiz ustaxonaga olib kelib, ta'mirlamoqchi bo'lgan haydovchilar xususida ichki ishlar organlariga xabar berishlari, tegishli ruxsatnomasiz mashinalarni tuzatmaslik, davlat raqami belgilarini qarovsiz qoldirmasliklari ta'kidlandi. Jarayon davomida Karmana tumanida joylashgan avtotransport vositalarini ta'mirlash ustaxonasi boshqaruvchisi bilan uchrashilib, berilgan ma'lumotnomalar tegishliligi bo'yicha nazoratdan o'tkazildi. Bundan tashqari shu ustaxonaga avtomashinasini ta'mirlash maqsadida kelgan haydovchilar bilan ham yakka tartibda tushuntirishlar olib bordik. Shu avtomashinasi yo'l transport hodisasi uchragandan keyin albatta yo'l patrul xodimlariga xabar berishligi to'g'risida keng qamrovli tushuntirishlar olib bordik. Targ'ibot tadbirlari avtoshoh bekat haydovchilari bilan davom ettirildi. Suhbat chog'ida ularning burch va majburiyatlari yana bir bor tushuntirilib, piyodalarga o'ta e'tiborli bo'lishlari, piyodalar o'tish joylari hamda maktablar qarshisiga yaqinlashganda tezlikni pasaytirish, yo'llarda paydo bo'lishi mumkin bo'lgan har qanday xavf va kutilmagan mehmonlarga hushyor bo'lishlari ta'kidlandi. Transport vositalarining texnik holatiga ahamiyat qaratish, signal va orqani ko'ruvchi oynalarning doim soz holatda bo'lishi muhimligi uqtirildi. Nazorat va targ'ibot tadbirlari viloyat bo'ylab davom etmoqda. Shirin Gulasoy va Sevjor Sattorov hudud yangiliklari informatsion dasturi uchun Navoiydan.